Diqqat aholiga tezkor xabar. Nafaqa va bola puli oluvchi fuqarolarga shoshilinch xabar. O'zbekistonda endilikda bola puli berish to'xtatiladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Eng so'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Vitronik tabobat olamida ajoyib yangilanish. Erkaklarda uchrovchi prostata bezi adenomasi, surunkali prostatat holatlarida achishish, og'riq, kam peshob ajratish holatlarini bartaraf etuvchi ajoyib vosita. Umumquvvatni oshiradi, jinsiy faoliyatni yaxshilaydi. Erkaklarning haqiqiy ishonch manbai. Mahsulot ta'sirini 5-7 kun ichida sezasiz. Vitronik har tomchisida mo'jiza. Diqqat qiling, O'zbekistonda endilikda bola puli naqd pul yoki amaldagi plastik kartaga berilmaydi. Bu tartib 2025-yil 1-iyuldan boshlab moddiy yordam va nafaqa pullari ijtimoiy karta orqali to'lanishi belgilangan edi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining aholini davlat tomonidan ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tartibini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi qarorda bu belgilab qo'yilgan, deyiladi ma'lumotda.